Assalomu alaykum. Bugungi darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizdan boshlab Python dasturlash tilini o'rganishni boshlaymiz. Bu darsimizda esa Python to'g'risida umumiy ma'lumotga ega bo'lib olamiz. Python, o'zbekcha talaffuzi Python, umumiy maqsadli dasturlash uchun keng tarzda foydalanadigan yuqori darajali dasturlash tili. Ushbu dasturlash tili Guido van Rossum tomonidan yaratilgan va birinchi marta 1991-yilda foydalanib ko'rilgan. Guido van Rossum BBC'ning 1970-yillarda mashhur bo'lgan ko'p qismli Pitonning parvoz qiluvchi sirki nomli komediya serialini sevib tomosha qilgan va shu asarni sevib o'qigan. Van Rossum o'zi yaratgan dasturlash tiliga qisqa, antiqa va biroz sirli nom qo'yishni xohlagan. Va nihoyat o'zi sevib o'qigan asardagi ilon nomidan kelib chiqib, yangi dasturlash tiliga Python, ya'ni Python nomini bergan. Python dasturlash tili har xil platformalar uchun yozilgan. Masalan, Windows, Linux, MacOS, MacOS X, Palm OS va boshqalar. Python Microsoft.net platformasi uchun yozilgan realizatsiyasi ham mavjud bo'lib, uning nomi Iron Python. Python dasturlash tilidan Google, Instagram, Uber, Dropbox, Reddit, Amazon, Pinterest, Netflix, Facebook, yirik kompaniyalar foydalangan ekan. Python dasturlash tilini o'rganish uchun 5 muhim sabab. Buning birinchi sababi Python dasturlash tiliga bo'lgan talab yildan-yilga oshib kelmoqda. Coding Dojo portalining tadqiqotlariga ko'ra, 2020-yilda aynan Python tiliga Python tilida dasturlovchi mutaxassislarga eng ko'p talab bo'lgan. Ikkinchi sababi esa Python sun'iy intellekt va data science ulkan ma'lumotlar bilan ishlash sohalarining tili hisoblanadi. Bugungi kunda keng ommalashib borayotgan sun'iy intellekt asosida ishlovchi dasturlarning aksari Pythonda yozilgan. Bu sohalardagi mutaxassislar bugungi kunda eng noyob va qimmatbaho kadrlar hisoblanadi. Uchinchisi esa eng qamrovli va universal til. Python dasturlari deyarli barcha operativ tizimlarda va platformalarda ishlaydi. To'g'ri, o'rganish uchun ham, tushunish uchun ham juda qulay va sodda. Quyidagi ikki tilda yozilgan kodlarga e'tibor bering va ular qay biri tushunayroq ekanini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Ikkalasi ham bitta vazifani bajaradi. Endi esa 5-chi sabab. Moslashuvchanlik. Python dasturlash tili ma'lum bir masalalarni yechish bilan chegaralanmagan. Bu til dasturchilarga yangi va yangi yo'nalishlarga kirish imkonini beradi. Python quyidagi sohalarda qo'llaniladi. Web va internet dasturlash, kompyuter o'yinlarini yaratish, ma'lumotlar bazasi bilan ishlash, computer vision, foydalanuvchilar uchun grafik interfeys va juda tez rivojlanayotgan buyumlar interneti, texnologiyalari va hokazo. Endi esa kursimiz to'g'risida biroz ma'lumot berib o'taman. Bu kursimiz, ya'ni darsimiz davomida siz Python dasturlarini yozish uchun muhim bo'lgan asosiy tushunchalarni o'rganasiz. Ushbu tushunchalar har qanday dasturlash tillari uchun bir xildir. Jumladan, ushbu qism quyidagi mavzularni ichiga oladi. Ma'lumotlar turlari va ularni saqlash usullari, ma'lumotlar to'plamini yaratish va ular ustida samarali ishlash usullari, while, if sikllar yordamida shartlarni tekshirish va kodni tarmoqlash, interaktiv dasturlash yaratish orqali foydalanuvchilar bilan ikki tomonlama muloqot o'rnatish, ulardan ma'lumotlar qabul qilish, kodning ma'lum qismlarini qayta va qayta ishlash uchun funksiyalar yozish
yozilgan dasturlaringizni tekshirish uchun testlar yozish va kelajakdagi xatolarni oldini olish. Xudo xohlasa, bu kursimizni bitirganingizdan so'ng junior dasturchi darajasiga yetasiz degan umiddaman. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.